Keldingizmi, kelin? Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi o'tiribmiz. Voy tavba, ijarachiga o'xshaysiz a. Erta tongda chiqib ketib, kech bo'lganda kirib kelishingizni qarang. Ha, mundoq kelinman, xizmatingizni qilay demaysiz. Ha, siz o'ylarmidingiz buni? Uyda ikkita xizmatkor bo'lgandan keyin bilganingizni qilib yuraverasizda, a? Shunaqami? Oyijon, iltimos qilaman sizdan. Bugun janjallashmaylik. Iltimos. Judayam charchab ketdim. Eshitdingizmi, kelin? Ovsiningiz charchab ketdilar. Darrov ovqatlarini yonlariga qo'yib, iltifot ko'rsatib qo'ying. Hey, o'zingizni bosh shifokorman deb o'ylaysiz shekilli, a? Yetar! Iya, nega baqirasiz? Oddiy hamshirasiz, yugurdaysiz, unutmang. Nima ishingiz bor oddiy yugurdak bo'lsam? Nima ishingiz bor sizni? Nima qilibdi oddiy yugurdak bo'lsam? Hammasidan charchab ketdim, tushunyapsizlarmi? Charchab ketdim, dardim, tashvishim o'zimga yetarli bo'lib turibdi. Nimaga har kuni uyga kelsam janjal, janjal? Hey, men nima qildim sizga?